Bugun Minecraft aytmagan 10 yillik sirni bilib olamiz. Siz meni yangi rafiqamisiz? Ha. Agar 100 blok balanddan lava bilan water drop qilsa, siz o'lmaysiz. Чё-то yolg'onda hidi kelyapti. Xo'p, mana men yangi мир ochib oldim va endi qo'limda lava turibdi va endi sakrayman. Bu 100 blokdan ancha baland. Endi men lavani qo'ydim. O'lib qoldim-ku. Va tiftilonta urinishdan keyin ham bo'lmadi. Va bu fakeligini endi aytaman deb orqaga просто sakrab, qiziqishga lavaga sakrasam, baribir ham o'xshamadi. Yolg'on. Guinness rekord o'rnatish kerak. Bemalol, easy. Ha, Free Fire'da emas, Minecraft edi-yu. Mana Guinness rekord. Agar Nether'da divan qo'yib uni ustiga bossangiz, sizda ko'proq blok yig'iladi va divan portlaydi. Va bu o'xshadi. Agar video yoqqan bo'lsa, mana shu kommentga kirib heytlar yozishni o'rniga нормальный narsa yozsalar yaxshi bo'lardi. Keyin like bosib, keyin ana yerda obuna yoki подписываться degan narsa turadi. O'sha qizil knopkani shunday shunday qilib ko'k, nima, qoraytirib qo'ysalar yaxshi bo'lardi. Xayr, omon bo'linglar. Sizlar bilan men Pika bo'ldim va просмотр bo'lmasa.